Yo, salom bolalar, obunachilar. Bugun sizlar bilan Mr. Mix degan bitta lo'li брат dan qochamiz. Tanishib olinglar, bu meni ukam. Assalomu alaykum, брат lar, hammaga assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bugun mana shu qoravoydan qochamiz. Qani, ketdik. Да, брат lar. Man bu bolaman, hozir 3 O'tirib turing. 3 Qaytib, visionga Xudo o'tiryapti. xohlasa, Qaranglar. bismillah deb olib chiqaman. Mana Mr. Mix bu Jim boladan qochamiz aka. Kirmang ichiga, kirmang, kirmang. To'xtang, qoching, qoching. Qani akalar, olg'a. Bugun o'zingizdan so'rasak, брат lar, nima gap? Yaxshimisizlar? Birinchi sizlardan so'raydigan narsam Mana sizlarga kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib, qizartirib qo'yinglar. Dusha akalar, yuraydi sizlar. Sizlarga Qaranglar. Ke, Jamshid, futbol o'ynaymizmi uka? Yo'q, aka, vaqt kami. Vartalisman-ku. O'taylik, Bag'i begi kimi? Bag'da. Sizlarga o'sha Mr. Mixga kirsanglar, o'sha maslahat, Да. o'sha o'tirib borib, burchakdan o'sha borib olasizlar. Va mana bunaqa futbol o'ynasang ham bo'lar ekan uka Agar qaychini olmasdan ip buzib yuborsanglar, Mr. Mix sizlarni quvlab abjag'ingdan chiqaradi. Да, keyin o'tirib yurishing yopiq kerak. bo'ladi, ha. O'tirib yurib borasizlar. Yana shunaqa videolar ko'p chiqishini xohlasanglar, kanalga like va obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Sizlardan juda ham katta minnatdor bo'lardik. Bo'ling. Ol. Og'a, biz hozir endi YouTube'ni yangi boshlaganimiz uchun yana qanaqa o'yinlarni o'ynashimizni ham yozib keting YouTube'ga. Kommentariyaga. Kommentariyaga hamma voy, o'zi tushib ketadi, og'a bu yerda. Jamshidbek lo'li. Jamshidbek hamma kommentariyaga kirib, kommentariyaga kirib Jamshidbek qoravoy desa. What the fuck, Jamshid nima qilding? Yo'q, akalar. Jamshid o'ldirdi. Akalar, yana bu o'yinda bir kishi o'lsa, hammaga ishlaydi. Короче, akalar. Endi qaranglar, Zohir, Jamshidbek o'lib qoldi. Jamshidbekni lo'li deb kommentariyani to'ldirib yozinglar. Va yana qanaqa o'yin o'ynashimizni ham kommentariyaga yozib ketsanglar minnatdor bo'lardik. Xohlasanglar PUBG yoki Free Fire yoki Among Us o'ynashimiz mumkin. Va ko'pchilik hozir trendda bo'lgan o'yin Minecraft. Minecraft o'yinini ham o'ynashimiz mumkin. Xohlasanglar Counter'dan ham video chiqaramiz. Qani Jamshidbek, ketdik. Qayerda chiqishadi savollar? Voy yo, mana Mr. Mix akalar. Skip qayda? Ha, bo'ldi, topdim. Xo'p, og'a, yozing. Qayda? Qayerda? Qayda chiqyapti? 8 yashil. Yozing og'a, 8 yashil. Chiqmadi. Chiqmadi. 8 yashil chiqdi xolos. 8 yashil yana. 7 ko'k. 7 ko'k. Chiqmadi bunisi. Ko'rinmadi. O, og'a, молодец, Jamshidbek. Yaxshi. Bo'ldi. Voy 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 voy. Yugurish bilan. Davay akalar. Voy, Jamshidbek lo'lisan deb ukam. Tezroq bo'lgan bratishka. O, akalar, biz chiqdik. O'zi Jamshidbek qolib ketdi. Voy. What the fuck? Qattamiz akalar. Yo-mayo, Mr. Mix hovlisi ham bor ekan. Endi bu yerdan ham qochgani harakat qilib ko'ramiz. Voy, og'a, siz endi chiqa olmaysiz, siz ustingizni bekitib qo'ydim. What the O, sen ham chiqdingmi? Ha, mayli, yaxshi. O, lopatka. Og'a, akalar, bu o'yinni og'am ko'p o'ynagan, o'shaning uchun Jamshidbek biladi. To'g'rimi Jamshidbek? Qaydan uzishni bilmayman, men bilmayman-ku o'ynashni. A, bo'ldi, topdim. Uzdim. Akalar, Jamshidbek bu o'yinni ko'p o'ynagan, o'shaning uchun mendan yaxshi biladi. Ketdik. Voy, yaramas. Og'a, ko'tingizga tiqdingiz. Voy, Jamshidbek lo'li deb hamma kommentariyani to'ldirsin. Haligi joy yuguribmi? Tushib ketmang, og'a. Men ham sirpanyapman, o'zi boshqaradi. Akalar Jamshidbek Lo'li deb yozib ketamiz. Birinchi bo'lib bot narsadan o'ta olmadi. Hamma kommentariyaga Jamshidbek Lo'li deb yozib ketasan. Yugurish shart ekanmi? Voy, yo, mani qiyirimga o'xshayapti. Iya, nima bo'ldi? Voy, Lo'li, Jamshidbek yana o'ldingmi? Voy, latta, so'tak. Sen tushib ketding-ku, xalqi. Men tushib ketganim yo'q. O'zi tushib ketdi. O'zi tushib ketdi. Mana bu so'tak ekan personaj. Ketdik. Jamshidbek Lo'li deb yozamiz akalar. Hammasiga Jamshidbek aybdor. Da, bitta shansimiz bor akalar. Yana qanaqa o'yin kerak bo'lsa, o'shalarni kommentariyaga yozsanglar. Voy, so'tay, Jamshidbek Lo'li deb kommentariyani to'ldirib yozamiz, obunachilar. Mana Jamshidbekning kallasi. Meni kallam ko'p bo'ldi. Mayli akalar. Jamshidbek obunachilar bilan xayrlashamiz. Bugunga yetadi. 7 minut olamiz videoni ham. Xo'p, bu yerga Jamshidbek, bu yerga. Xayrlashib qo'yaylik obunachilar bilan. Bu yerga, bu yerga. Mana bu yerga. Mana. Ke. Ke. Akalar, bugun video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi safar ko'proq video chiqarishga harakat qilamiz, chunki bugun bizning vaqtimiz yo'q. Kanalimga o'tib, o'ng tomondagi yoki chap tomondagi videolardan birortasini ko'rishingizni maslahat beraman. Xayr, sog' bo'linglar.